Assalomu alaykum tog'a. Va alaykum assalom bolam. Sog'ligingiz yaxshimi? Otang yaxshimi? Rahmat, Tuzukmisan? Xudoga shukr. Nima qildi qo'lingga, bolam? Kecha institutda ximiya darsida edim. Bitta krem tayyorladim o'zim, shunday qo'limga tegib qolib, qatib qoldi. Barmoq. To'g'ri. Ha. Qara bolam dedi-ki, shu kremingdan menga ham bersang, bir $50 berardim. Aniq berasizmi? Beraman bolam, beraman. Bo'ldi, ertaga olib kelib beraman. Bo'ldi bolam. Bo'pti. Aldama lekin, ha? Yo'q, olib kelib beraman. Bobo, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshimisiz? Bolam, bolam, yaxshimisan, tuzukmisan? Biz zakazingizni olib keldim. Bo'ldimi? Qani endi? Acha oldim berdi. Ha. Bolam. Rahmat. Rahmat bolam. Sog' bo'ling. Rahmat. Ha, aka. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Sog'ligingiz yaxshimi? Bolam, otangga rahmat, otangga rahmat. Ha, yaxshimi hammasi? Syurpriz bor. Qanaqa syurpriz? Yana $50 senga. Kecha beruvdingiz-ku.